bu narsani bir odamni chiqarish kerak, o'sha odamni o'rniga o'zing o'tirib ketsang, mana shuncha 150 ming dollar beraman deydi. Kelishilgan o'sha yerda. Aytganki, u odamni bizga noto'g'ri qildi, shunga tashab qo'yilgan edi. Mani otim baxtli bo'ladi. Men o'zim mana shunaqa birdan og'izda yuraman. Tuvalet chiqilyapti. Mana ham bitta tuvalet bor mana. Mana tuvalet ham mana. Mani bilardi shu bekorchi ishsiz yurganimni, yaqinda hamodan chiqqanimni bilardi, ancha o'tirganimni bilardi. O'shaning uchun bu narsalar uchun mani uchun o'tga borib kelish uyingizga borib kelishdek uyingizga borib kelgandek ko'rinish edi. Manga pul bo'lsa o'rniga o'tirib chiqaman mayli deb keyin roziligini berdim.